bu darsimizda SMD ya'ni buyruqlar satri qatori bilan tanishamiz. Bunga qanday qilib kiramiz? E'tibor bergan bo'lsanglar, klaviaturada Windows belgisi bor. Windows belgi bilan R knopkasini bosamiz. Keyin ushbu oyna chiqadi. Chiqqandan keyin CMD deb yozamiz. Shu oyna chiqqandan keyin OK deb bosamiz. Mana bizda SMD ochildi. Bu buyruqlar satri, ya'ni bu buyruqlar qatori. Endi buni buyruqlari bilan tanishish uchun biz help deb yozamiz. Help deb yozamiz. Kompyuterimizda bor buyruqlar chiqadi. Ko'rganingizdek bor buyruqlar chiqdi. Endi qaranglar, biz hozir mana shu yerdan o'zimizni kompyuterimizdagi disklarimizni qanday qilib bilsak bo'ladi, shuni ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda bor edi, hozir ko'rsataman sizlarga qanday ko'rishni. Ko'rgan bo'lsanglar mana disk part mana yerda nomini yozib qo'ygan, ya'ni nima vazifani bajarishni yozib qo'ygan. O'zi buyruqni ko'rinishi va izohi hammasini yozib qo'ygan bo'ladi. Biz hozir mana shu yerga yozamiz. Endi yozamiz disk part. Mana disk part ochildi. Endi list disk, ya'ni diskimizni to'liq ko'rsatib berdik. Mana hammasini ko'rsatib beryapti. Ko'rasizlarmi? Shunday qilib sizlar ham ishlasanglar bo'ladi. O'zi bu nima uchun kerak bizga? Bu Windows bilan, ya'ni operatsion tizim bilan bizni imkoniyatimizni oshirish uchun kerak bo'ladi.